mana keyingi savoli man keyinroq bitta qilib aytib beraman degan edim. Keyingi mashqlar to'g'risida ko'p savollar kelgan. Bu kegel marshlari to'g'risida kelgan savolingiz gap shundaki, chunki internetda tarmoqlarida kegel marshlarini erkaklarga, ayollarga bo'lgan juda ko'p foydalari to'g'risida ko'p gapirilgan. Bu panatsiya deb hisoblab ko'pincha savol berishadi. Kegel marshlari nima deb? Haqiqatda kegel marshlari bu ko'p yillardan beri o'sha erkaklarga va ayollarga jinsiy faoliyat uchun, siduvni ushlab turish uchun o'sha ilgari yaxshi dori-darmonlar anjomli bo'lmagan paytda beriladigan maslahatlardan biri bo'lib kelgani uchun qadimiy bu narsaga ko'p e'tibor berishadi. O'sha Xitoyda Dao Lubvi degan, keyin Indokitayskiy o'sha metodikalar bo'lgan, keyin Master Johnson degan o'sha olimimiz bo'lgan, ularning mashqlari bor, javob berishgan. Keyin ham xuddi o'sha mashqlarni o'rganib chiqib, odamga masalan ko'p tuqqan ayollarda sidu ushlab turish qiyin bo'lgan, yo'talsa sidu ketib qoladigan bo'lgan, bachadondan o'sha ko'p tuqqan ayollarni tushib qolish, qinga tushib qoladigan holatlari bo'lgan, vipadeni matki deb aytamiz. Keyin erkaklarimizda ham xuddi shunaqa, ya'ni jinsiy ojizlik, erkaklarda ham sidu ushlab turishi yoki sidu ushlashdan tashqari siduni tomib ketish holatlari ko'p uchragan. U paytda endi bilasizlar, operatsiyalar bo'lmagan, dori darmonlar bo'lmagan, hech qanaqa anjomlar bo'lmagan, shuning uchun odamlarga shu kegil mashqlarini o'rgatishgan. Undan tashqari Hindistonda yana shunaqa mashqlar bo'lganki, kegil mashqlari unda jinsiy aloqani kuchli qilish uchun ayollarni o'rgatishgan. Keyin nimada sharqda o'sha Yaponiya nimalarda geyshalar deydi, ularni shunaqa mashqlar bilan o'rgatishganki, qanaqaga ayol kishi aloqada bo'lganda faqat o'sha manjetka deymiz, vlagalishani manjetkasini qimirlashishini hisobiga erkak kishini qoniqtirish mumkin bo'lgan. Endi hozir zamonaviy 21-asrga kelganda bu mashqlar qanaqa? Albatta oson yo'li misol uchun shuki, ayollar uchun mana hozir hamma xonadonlarda unitazlar bor. Masalan o'sha unitazda o'tirgan holatda siyib turiladi. Siyib turib birdan to'xtatish kerak, siyishdanda o'rindan turish kerak. Yana qanab o'ytab turib, yana o'tirib, yana siyish davom etiladi. Shu o'rindan turganda bir necha o'sha sekund, 30-35 sekund ushlab turiladi. Keyin yana o'tiriladi. Yana ozgina siygandan keyin yana to'xtatib, yana o'rindan turiladi. Shunda ayollar sezsa bo'ladiki, o'sha qin ichi va dumg'aza qovuq orasida даже qo'l bilan uni ko'rsa bo'ladi, mushak bor. Shu tayinlashadi, shuni seza boshlaydi. Hozir zamonaviy o'sha qiladigan mashg'ulotni yo'llari bor, chunki u kegil mashqini qilib, o'sha manjetkalarni yaxshi gipertonusga kirgizish uchun ancha vaqtli ketadi. Boshida ayol kishi darro qila olmaydi, ushlab tura olmaydi o'sha siduni ham. U chiqib ketadi, keyin hali dizurik ahvollar beradi, ko'p tomib ketadi, boshqa qiladi, qiynaladi. Hozir zamonaviy holatda har xil kegil mashqlarini bajaruvchi mana apparatlar o'ylab chiqarilgan. Bular mana bittasi shundan, bittasi qo'limda ushlab turibman. Bu mana hozir ko'rib turgan bo'lsangiz, bu kegil mashqlarini bajaruvchi apparat qinni ichiga qo'yiladi, mana qo'limda ushlab tursa, bu vibratsiya berib, o'sha sakrashchini beradi mana. Vibratsiya berib, shuni hisobiga ham vibratsiya ham sakrashchini qildirib, o'sha dumg'aza qovuq paylarini mashq qilish uchun yordam beradi. Buni olib ayol kishi haligi o'zining ichida siqadi-da, keyin qo'yib yuboradi. Siqadi, qo'yib yuboradi. Siqqan paytda qarang, mana ishlaydi bu. Qo'yib yuborgan paytda to'xtaydi. Shunaqa qilib o'sha paylar, manjetkalar qinni ichidagi yaxshi gipertonus holatga kelinadi. Tonus holat bo'lgandan keyin erkak kishiga ham yoqadigan holat paydo bo'ladi. Ya'ni nima deyshadi? Bir paytlar ko'p tuqqan ayollarni vagina plastikalar qilgan bo'lsa, uni toraytirishga harakat qilingan bo'lsa, mana hozir o'sha kegil mashqlarini bajaruvchi bir necha xil mana buni turlari bor apparatlarini yana ko'rsatib o'tmoqchiman. Mana bir qancha ko'rinishlarga ega bular. Shular orqali o'sha kegil mashqlarini bajarib, bachadan anaqani qinni ichidagi muskulli manjetkani
va dumg'aza o'sha qovoq paylarini kuchaytirib ko'zlagan niyatga yetib olish mumkin bo'ladi. Endi erkaklarga kelsak-chi. Erkaklarda o'sha kegil mashqlari ham xuddi shunaqa dumg'aza qovoq payini rivojlantirish uchun zarur bo'ladi. O'sha dumg'aza qovoq payi xuddi ayollarga o'xshagan o'sha sidu nimasini ushlab turadiki, hali yosh katta bo'lgandan keyin, hali adenom bo'lganda, qoldiq bezlar ko'payganda erkak kishi sidu shomilyan bo'lib qoladi. Sidu shomil bo'lib qoladi-da, hamma o'sha tog'arat qilgandan keyin namozgacha yetib bora olmaydi, mashqga chiqib chiqa olmaydi, sidu tom ketib qolaveradi. Yoki kulganda, yo'talganda sidu ketib qolaveradi. Shunda maslahat beriladi kegil mashqlarini. Yoki holatni o'sha erektsiyasi yaxshi bo'lmagan holatda, yaxshi erektsiya haligi ko'ngilda qoniqarli darajadan pasayib qolgan holatlarda yoki eyakulyatsiya kuchli bo'lmay qolganda, sekin tashiydigan bo'lib qolganda, o'sha orgazm deymiz, stert deymiz yoki orgazm ham yarki bo'lmasa, hali bo'sh orgazm bo'lganda tamom qilayotganda, undan keyin o'sha tez tamom qilib qo'yadigan o'sha aloqalarimiz bo'ladi, prezurimni eyakulyatsiya deymiz, ana primatoris, ana o'sha holatlarda maslahat beriladi. Xo'p, nima qilinadi? Erkak kishi o'tirganda yoki yotganda xayoli bilan o'sha holatni ko'tarishga harakat qilish kerak. Ya'ni bu yerda nafas olib juda katta rol o'ynaydi nafas olish. O'sha nafas chiqargan holatda ko'tariladi, nafas olganda qaytarilib boradi. Ya'ni shu ko'tarib ushlab turish kerak bo'ladi. Ko'tarib ushlab turish kerak bo'ladi. Bu har ko'tarilganda 30 sekund, 25 sekund, 15 sekunddan boshlanib, o'sha narsani ushlab turish kerak bo'ladi. Keyin yana qo'yib yuboradi. Yoki unitazda ham qilsa bo'ladi. Siyib turib turishi o'sha ayollarga beradigan maslahatimizni erkaklar ham qilsa ham bo'ladi. Bu holatlar endi uzoqda yashaydigan, hech qanaqa masalan zamonaviy texnik anjomlariga hech qanaqa qurbi yetmaydigan odamlarga hozir ham yomon emas. Lekin shuni o'rganmasa har qatta o'tirganda tramvayda ketyapti, avtobusdami, mashinadami shu mashq qilib yursa bo'laveradi. Odam qo'li bilan o'sha payni topolsa ham bo'ladi. Keyin uni torlashayotganini, tortishayotganini ham o'zi yaxshi sezadigan bo'ladi. Lekin hozir yaxshi elektr stimulyatorlar chiqqan. Transrektal elektr stimulyatorlar bor, transrektal elektr stimulyatorlar bor, qorindan beradigan elektr stimulyatorlar bor. Bu nima elektr stimulyator? Siz o'sha kegil mashqlari bilan bir oyda masalan trenirovka qilib, trenirovka erishgan narsangizni bir kun, ikki kunda o'sha yarim soat yoki 15 minutdan o'sha kurslar bilan elektr stimulyatsiya berib davolash mumkin. Transrektalimizda o'sha elektr stimulyatsiya apparatlarimizda bor, o'sha kegil mashqlarini hammasini juda bemalol qildirib bera oladi. Ilgari shunaqa narsalar yo'q paytida odam qiynalib, shunaqa hali kegil mashqlarini qilib, qargan shunaqa ko'tarib-ko'tarib nimani shu mashqqa erishardi. Hozir agarda даже uyda deydi ishlatadigan damashni anaqa deymiz, hali davolovchi apparatlar chiqqan. Rossiyada juda ko'p yaxshi ko'rishadi shunaqa apparatlar. Rossiyada ham shunaqa elektr stimulyatorlar bor, transrektal elektr stimulyatorlar. Ular o'sha prostata bezini davolashga uyda chiqarilgan apparatlar deb sotishadi ba'zida. Agar e'tibor bergan bo'lsangiz, o'sha yerda yoziladi kegil mashqlari va nimalarni elektr stimulyatorlar hammasi bor ichida. Haqiqatda o'sha elektr stimulyatsiyani olgan odamlarda sidun ushlab turish yengil bo'ladi. Qovog'ini, dumg'aza qovoq anaqalari, paylari mustahkamlashadi. Tez-tez hojatga bormaydi, tog'arat ushlashi oson bo'ladi. Agar adenom bo'lsa, undan ham yaxshi. Qovoqni tonusi oshib beradi. Bu yaxshi natija beradi bularga. Gapim yoqqan bo'lsa, like ni bos, esingizdan chiqmasin va kanalimizga obuna bo'linglar.